joriy yil fevral oyidan boshlab xalq ta'limi tizimida 5 sinfdan 11 sinfga qadar yagona sinf rahbarini tayinlash bo'yicha nizom joriy etildi unga muvofiq maktablarda sinf rahbarlariga aniq talablar qo'yilgan 3 yillik pedagogik ish stajiga ega bo'lgan maktabda to'liq stavkada asosiy ishchi sifatida faoliyat olib borayotgan hamda bo'linib o'qitiladigan fanlardan dars bermaydigan bo'lishi lozim shuningdek odob axloqi va xulqi bilan o'quvchilarga shaxsiy namuna bo'la oladigan ruhiy jihatdan barqaror va o'quvchilar bilan ishlash jarayoniga mas'uliyat bilan yondasha olish jihatlariga ega bo'lishi darkor mavzuda davom etamiz xabaringiz bor bu yil yurtimiz o'quvchilari pirls kelgusi yilda esa piza xalqaro tadqiqotlarda ishtirok etadi ma'lumot berilishicha o'zbekiston yana bir xalqaro tadqiqotda ishtirok etishi rejalashtirilgan endi o'qituvchi va direktorlar fikri xalqaro miqyosda o'rganiladi xo'sh bu qanday amalga oshiriladi batafsil navbatdagi lavhadan bilib olamiz talis o'qituvchilar faoliyati ish sharoiti va maktabdagi ta'lim muhitini baholashga qaratilgan eng yirik xalqaro tadqiqot bo'lib har 6 yilda o'tkaziladi so'nggi marta 2018 yilda bo'lib o'tgan talis xalqaro baholash tadqiqotlarida 48 ta davlat qatnashgan uning maqsadi ishtirokchi mamlakatlarga samarali o'qitish va o'rganish uchun shart sharoitlar yaratishga qaratilgan ta'lim siyosatini ishlab chiqishda yangi ustuvor yo'nalishlarni ko'rib chiqish va aniqlash imkonini beradigan ishonchli dolzarb va qiyosiy ma'lumot lar taqdim etishdan iborat tadqiqotlar maktab o'qituvchilari va direktorlariga nafaqat milliy balki xalqaro darajada o'z fikrini bildirish imkonini na beradi navbatdagi tadqiqotda o'zbekiston ham ishtirok etishi rejalashtirilgan ta'liz tadqiqotida o'qituvchilar va maktab direktorlari o'rtasida olinadigan so'rovnomalar orqali ta'lim muassasasidagi boshqaruv muhiti baholanadi ta'lim tadqiqoti bu ta'lim muassasalaridagi o'qituvchilar va maktab direktorlari tomonidan o'tkaziladigan so'rovnomalar orqali amalga oshiriladi bevosita buni tanlov jarayonlariga e'tibor beradigan bo'lsak o'sha ishtirokchi mamlakatlardan tasodifiylik tamoyili asosida o'rtacha ikki yuzta ta'lim muassasasi tanlab olinadi va ulardagi to'rt ming nafardan o'qituvchi va ikki ikki yuz nafar maktab direktorlari ushbu so'rovnomalarda ishtirok etadilar ushbu tadqiqotni o'tkazish maqsadi tanlab olinadigan ta'lim muassasadagi mavjud ahvolni o'rganish undagi ta'lim berayotgan o'qituvchilarning faoliyatidagi kamchiliklar va yutuqlarni o'zaro tizimli tahlil qilish hamda ularga individual baholash emas balki reprezentativlik tamoyili asosida xalqaro miqyosda tahlil qilishdan iborat bo'ladi ma'lumot uchun shanxayda ta'lis ikki ming o'n uch natijalariga ko'ra o'qituvchilar oylik maoshi o'n foizga oshirilgan avstraliyada o'qituvchilarni oliy ta'limdan keyingi tayyorgarligi bo'yicha yangi dasturlar joriy etilgan professional standartlar yangilangan